Pragadagi studiyada Sirojiddin Islom bugun Qo'shma Shtatlardan bank sohasi yetakchi mutaxassislaridan biri, Oppenheimer Investment Bankining yetakchi mutaxassislaridan biri Farhod Inoqonboyev. Farhodjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farhodjon, mana siz ishlayotgan Oppenheimer Investment Banki bu Qo'shma Shtatlardagi eng eski qadimgi sarmoya banklaridan biri hisoblanadi. Shu kunlarda Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev Qo'shma Shtatlarga bordi va Qazaqinvest bilan sizni bankingiz o'rtasida 2 milliard dollarlik sarmoya kiritish bo'yicha Qozog'istonga shartnoma imzolandi. Mana shu shartnomaga to'xtalsak avval, marhamat. Avvalambor, man bugun hozirgina shu narsani eshitdim. O'sha 52 ta dahshatli fojiada halok bo'lgan vatandoshlarimizni, o'sha Qozog'istonda avtobus yong'inidan halok bo'lgan yaqinlariga va qarindosh-urug'lariga chuqur ta'ziyam bildirmoqchiman. Bu juda ham dahshatli xabar. To'g'ri aytasiz, kuni kecha 16 yanvarda Qozog'iston prezidentini Amerikaga ilk bor prezident Tramp taklifi bilan bo'lib o'tgan muzokaralar orasida Amerikani savdo palatasi yirik Amerikani korxonalari, korporatsiyalari va banklari bilan prezident Nazarboyev va Qozog'iston delegatsiyasi o'rtasida muzokaralar bo'ldi. O'sha muzokaralar orasida biza anchadan beri tayyorlab kelgan, o'sha o'tgan yilda boshlaganmiz, Qozog'iston Respublikasi bilan bizani o'zani muzokaralar, bizani o'z bank bilan Qozog'iston hukumati va Qozog'istondagi ba'zi bir yirik korxonalar orasida shu olib borgan muzokaralarimiz natijasida shu 16 yanvarda 2 milliard dollarlik infratuzilma fondi yaratish bo'yicha memorandumga qo'l qo'ydik. Biz bankimiz tarafdan, biz bank rahbariyati, men o'zim ham qatnashdim va Qozog'iston hukumati tarafdan Kazinvest, bu Qozog'iston hukumatining investitsiyalar bo'yicha agentligi. Shartnoma asosida endi Qozog'istonning qaysi sohalariga sarmoya kiritishni rejalashtiryapsizlar? Avvalambor, biz o'sha kelishuv bo'yicha o'sha Qozog'istondagi infratuzilma, mamlakatni yo'llari, keyin ba'zi bir neft va gaz sohasidagi korxonalar, moliya sohasidagi, ya'ni bu kichik, unaqa eng katta yirik banklar emas, kichik va o'rta hol banklar, o'shalar bilan o'shalarga g'arbiy investorlarni, xususan biz orqali bizani o'zani sarmoyalarimizni o'sha Qozog'istondagi man aytib o'tganimdek o'sha korxonalarga, ba'zilari hukumat tarkibidagi, ba'zilari xususiy sektordagi o'sha korxonalarga sarmoya yetkazib berish bo'yicha o'sha sohalarga mablag' ajratiladi. Bu ya'ni joint fund, ya'ni bu savdo fond, ya'ni birlashgan fond. Endi aytasizmi, O'zbekiston ham oxirgi paytda shu sohada, ya'ni xorijiy sarmoyalarni jalb qilish bo'yicha katta harakatlarni qilyapti. Yaqinda Shavkat Mirziyoyev o'zbekistonlik diplomatlar bilan, elchilar bilan, tashqi ishlar vazirligi mulozimlari bilan uchrashgan paytda elchilarning asosiy vazifasi xorijdan sarmoya olib kirish bo'ladi deb aytdi. Shu sohada umuman bir ma'lum bir mexanizm bormi dunyoda? Sarmoya jalb qilishning mexanizmlari mavjudmi? Albatta, man shaxsiy fikrim, birinchidan o'sha har bir mamlakatda, ayniqsa biz o'sha kuzatib boradigan, ya'ni yangi ochilayotgan, rivojlanayotgan mamlakatlar, O'zbekiston o'shalar ichiga kiradi, xuddi Qozog'iston kabi va boshqa. Bizani bankimizda o'sha juda bizani katta yirik bo'limimiz o'sha emerging market deyiladi. Ya'ni o'sha yangi ochilayotgan, rivojlanayotgan mamlakatlar bo'yicha O'zbekiston ham o'sha emerging marketlardan biri va avvalambor ochilib borayotgan, yangidan shakllanayotgan bozorlar, albatta ularga sarmoyalarni birinchi anaqasi bu elchixonalar va elchixonadagi mana prezidentimiz Mirziyoyev aytganlaridek elchilar bu O'zbekistonning yuzi,
O'zbekistonni sarmoya muhiti, sarmoya sharoitini birinchi bo'lib o'sha tashqaridagi o'zligi o'sha xizmat qilayotgan mamlakatlarda investorligi birinchi bo'lib investorlar elchini ko'rsa yo bir qaysidir bir tadbirda, sarmoya tadbirida yo konferensiyada shu yerda O'zbekiston bo'yicha elchini ko'rib, elchixonadagilarni ko'rsa birinchi o'sha nimasi, nima deydi, tushunishi va fikri u mamlakat bo'yicha o'sha elchi elchixonadagilardan shakllanadi. Bahodir, mana o'zbek elchilarini, o'zbek diplomatlarini Qo'shma Shtatlarda qanchalik faol deb ayta olamiz? Endi bilasizmi, man ilgarigi eski elchilar bilan unaqa bir qanaqadir aloqam bo'lmagan yoki kontaktim bo'lmagan, lekin yangi kelgan hozirgi Amerikaga yangidan jo'natilgan elchimiz Javlon Vahobov bilan shaxsan so'zlashishga bir imkoniyatim bo'lgan. Mani shaxsiy fikrim judayam nima desa bo'ladi, o'sha yangi hozirgi bo'layotgan o'zgarishlarni, yangi bo'layotgan o'zgarishlar shamolini haqiqiy aniq yuzi desa bo'lasiz, chunki juda ham ochiq elchi. Man o'zim gaplashdim u odam bilan. Juda ham aqlli, juda ham o'sha O'zbekistonni именно prezident Mirziyoyev aytganday o'sha investitsiyalar tarafidan, biznesga tashqaridan pul olib kirish tarafidan o'shalarga qayg'uradigan, o'shalarni oldi suradigan elchilardan deb man shaxsiy fikrim shunaqa bir ta'sir qoldirdi. То есть, ya'ni anaqa umuman yangi darajadagi yangi zamon elchisi desa bo'ladi. Man shaxsiy fikrim. Aytasizmi, Farhod, umuman O'zbekiston to'g'ri yo'ldan boryaptimi o'sha sarmoya kiritish uchun? Fazo musoidmi? Ya'ni sarmoya kiritishga tayyormi O'zbekiston? Shunga sharoitlarni muhayyo qilib qo'yganmi yo'qmi? Endi hozirgi mana prezident chiqishlari, keyin mana shu oxirgi bir yil ichida bo'lgan, qisqa muddat ichida bo'lgan bir ozgina bo'lsa ham oldinga surilgan qadamlar, mana shu qo'yilgan reformalar, hattoki shu valyutani tenglashtirish qora bozor bilan rasmiy kurs birlashtirish, keyin man bo'layotgan investitsion forumlar, man o'ylayman O'zbekiston hozir juda ham to'g'ri yo'lda ketyapti. Man umid qilamanki, shu tanlangan, shu hozirgi borayotgan yo'ldan O'zbekiston boshqa chekinmaydi, faqat oldinga qarab yuradi shunaqa. Lekin bunga to'siqlar bormi? Ya'ni O'zbekistonda o'sha qonuniy shart-sharoitlar yoki iqtisodiy shart-sharoitlar bormi? Yoki hali ham bormi? Misol uchun bir xorijiy sarmoyador kirishiga to'siqlik qiladigan bir omillar bormi hozir ham? Endi bilasizmi, rivojlanayotgan, endi shakllanayotgan yangi iqtisodlarda mana hozir bizani bu man uchun shaxsan hozirgi O'zbekiston iqtisodi yangi ikkinchi nimasi, nima deydi, hayoti man uchun bu mana shu 2016 yildan boshlangan, 2017 yil boshidan biz o'shandan boshlab bizani bank ham boshqa sarmoyadorlar ham bu yerda Amerikada va G'arbda O'zbekistonni yaqindan hozir kuzatib kelyapti o'sha 2017dan boshlab. Man o'ylaymanki shunaqa yangidan ikkinchi hayot, ya'ni ikkinchi nafas bilan kelayotgan har bir iqtisodda albatta to'sqinlik qiladiganlar ham bo'ladi, ya'ni ichidan orqa, ya'ni eski maktab deymiz, ana old school eski maktab o'sha a'zolari kimlardir balkim orqaga harakat qilishi ham mumkin yoki qanaqadir hozirgi o'zgarishlarni tezligiga moslasha olmayotgan bo'lishlari ham mumkin. Buni prezidentni o'zi ham necha marta takroran aytdi, o'zgarsanglar o'sha yangi anaqalarga ulgurib o'sha yetib, mana nima deydi, up to speed deydiyu ingliz tilida, o'shalarga yetib anaqa qilsanglar ishlanglar, bo'lmasa hammanglar ketasizlar deb prezident ham necha marta takroran aytdi. Man o'ylaymanki albatta bor shunaqa, nima deydi, balkim orqaga ham nima qiladiganlar, lekin hozir ko'rayotgan qadamlarimiz, O'zbekiston qadamlari, hozir ko'rayotgan shu reformalar o'ylaymanki faqat oldinga ketadi va aytilgan gaplar, berilgan va'dalar va qilinayotgan harakatlar chekinmaydi. Farhod, asosan sarmoya kiritishni birinchi sharti bu mamlakatni shaffof ekanligi, to'g'rimi? Bank sohasini shaffof bo'lishi va korrupsiyani yo'qligi. O'zbekiston korrupsiya darajasi bo'yicha baribir ham dunyoning yetakchi mamlakatlaridan biri. Shunday holatda sizni bank misol uchun O'zbekistonga sarmoya kiritishga tayyormi yoki sal ehtiyotkorlik bilan yondashadimi?
bu narsalar birma bir yuradi, ya'ni bozor ochilgan sari shaffoflik ham birinchidan ikki taraflama bo'ladi. Bu yerdan ham shaffoflikni talab qilishadi va O'zbekiston agar sarmoya kiritishi istasa chindan albatta majbur bo'ladi shaffoflik yaratishga. Mana hozir shaffoflikka elementlarini mana уже ko'ryapmiz. Hozir masalan mana O'zbekiston ilgari hech qachon o'zini oltin va valyuta zaxiralarini e'lon qilmagan edi. Hozir Markaziy bank buni e'lon qilishni boshladi. Ya'ni keyin bundan tashqari kvartallarda, yarim yilliklarda bank Markaziy bank, keyin iqtisodiyot vazirligi Minfinla chiqib mana anaqa qilib beryapti, press konferensiyalar o'tkazyapti, jurnalistlar oldida qaysidir qanaqadir ilgari berilmagan savollarga javob berishyapti. Ya'ni qadamma qadam mani fikrimcha shaffoflik bo'yapti, lekin men aytganimdek bu narsalar sarmoyalar, shaffoflik va korrupsiyaga va mamlakatdagi korrupsiya muhiti bu birma bir yurib sekin-sekin qanchalik sarmoya ko'proq kiraversa shunchalik shaffoflik kengayadi, ochiqlik kengayadi va korrupsiya shundoq korrupsiyaga e'tibor berish va u bilan o'sha korrupsiyaga qarshi bir qanaqadir harakatlar ham parallel ketadi. Men o'ylaymanki, bu uchun birinchidan O'zbekiston hukumatini siyosiy political will deymiz, siyosiy istagi bo'lishi kerak. Men o'ylayman, hozirgi holda shu istak bor. Men o'ylaymanki, hozirgi holda O'zbekiston hukumati shunga va'da bergan va shunga harakat qilyapti. Qolgani endi faqat o'sha yaxshi bir komanda, yaxshi o'sha yangi mana new blood deymiz, yangi qon, yangi o'sha yangi xarakter, yangi yuzlar, yangi o'sha a'zolar, hukumatga yangi kelayotgan odamlar keng dunyoni keng ko'radigan, tashqarida ko'p bo'lgan, tashqaridagi boshqa mamlakatlarni iqtisodini ko'rgan, o'qigan o'shalar mana hozir sekin-sekin O'zbekiston hukumatini tortib ketyapti. Lekin baribir yirik xorijiy sarmoyadorlar oshiqishayotgani yo'q O'zbekistonga. Nega? Endi qani hozir ko'ramiz mana masalan bizani o'zimizni bankimizni misolida men ayta olaman. Bizni bir qator desak bo'ladi, bir takliflar berganmiz. Hozir o'shalar bo'yicha muzokaralar ham olib boryapmiz O'zbekiston hukumati bilan. Qolaversa O'zbekistonni elchixonasi bilan mana o'sha boya gapirgan gapingizga o'sha prezident buddagi elchilarni, tashqaridagi elchilarni, ya'ni birinchi o'sha sarmoyadorlar uchun birinchi kontakt o'sha elchixonalar bo'ladi deganlaridan keyin ham mana biz bundan ham oldin o'sha kontaktimizni mana shu yangi elchi kelishi bilan o'rnatganmiz va biz ham mana nima desam bo'ladi, unaqa shoshilinchda emas yoki shoshilinchmaslikda emas, biz bir ikkita takliflar berganmiz, O'zbekiston tarafi ham takliflar bergan, nafaqat hukumat idoralari bilan, qolaversa xususiy sektor bilan ham. Men o'ylaymanki, hozir O'zbekistonni ko'proq e'tiborim shu xususiy sektor rivojlantirishga bo'ladi. Xususiy sektorga o'sha ko'proq erkinliklar beriladi, chunki sarmoyalar ham asosan xususiy sektor orqali kirib keladi O'zbekistonga. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining eng eski qadimiy sarmoya banklaridan biri O'zbekistonga kirishga shayb turibdi deb aytmoqchimisiz? Shunaqa desam ham bo'ladi. Bizlarni qiziqishimiz O'zbekistonga juda ham katta. O'zbekistonni potensialini men o'zim shaxsan ham bilaman. To'g'ri, Qozog'iston ancha bu iqtisodiy moliyaviy tarafdan bizdan ancha oldinga o'tib ketgan edi, lekin potensial bo'yicha men o'ylaymanki, biz O'zbekistondan ancha kuchliroqmiz, potensialimiz yirikroq. Qolaversa, birinchidan bizani aholi ham o'sha ichki bozor O'zbekistonniki Qozog'istondan ancha katta. Endi shu imkoniyatlarni to'g'ri yo'lda, siz aytib o'tgandek shaffoflik bilan o'sha yangi fikrlash bilan, yangi o'sha odamlar bilan, yangi qon bilan, yangi o'sha O'zbekistonga jon kuyar hukumatdagi, shaxsiy sektordagi, biznesdagi faollar bilan o'sha narsalarni olib borsa O'zbekiston ancha o'tib ketadi Qozog'istondan. Ko'ramiz. Mana Shavkat Mirziyoyev chetda yurgan vatandoshlarni O'zbekistonga qaytishga chaqiriqlar bilan chiqdi.
bor salohiyatlarni ishga solishga, vatanga xizmat qilishga chaqirdi. Bir o'zbekistonlik sifatida sizdan qaytishga tayyormisiz endi agar zarur bo'lsa? Albatta tayyorman, lekin savolingizga mamnaqa javob berardim. O'zbekistonga yordam berish uchun, O'zbekistonni rivojlanishi uchun O'zbekiston ichiga borib o'tdan faoliyat ko'rsatish faqat ichkaridan faollik yoki qanaqadir bir xizmat qilish shart emas. Tashqaridan turib bo'lsa ham yordam qilsa bo'ladi, lekin albatta agar shunaqa imkoniyat bo'lsa, agar borish kerak bo'lsa, albatta boraman. Biz qayerda bo'lmaylik, yordamni seksa bo'ldi demoqchisiz, to'g'rimi? To'g'ri. Biz bilan Qo'shma Shtatlardan Oppenheimer sarmoya bankining ijrochi direktorlaridan biri Farhod Inoomboyev Ozod Nazariyev. Katta rahmat, Farhodjon.